Assalomu alaykum do'stlar, siz Artech Uz kanaldasiz. Sizlar bilan bugungi video darsligimizda Mariana Tochnaya deformatsiya haqida gaplashamiz. U bizga nima uchun kerak bo'ladi? Photoshop dasturiga rasmda qanday vaqtlarda ishlatsa bo'ladi, foydalansa bo'ladi? Barcha savollaringizga bugungi video darsligimizdan javob olasiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasiz. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Savollaringiz yoki qaysi mavzuda video kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Keling, balet tushadigan qizning qo'liga e'tibor beramiz. Bu yerda qizning qo'li pastda turibdi. Misol uchun bizga kerak bo'ladi shu tepa ko'tarishimiz. Keling, endi buni shunchaki belgilab chiqamiz. Birinchi qo'lini chizib chiqamiz. Ya'ni deformatsiya ishlatmoqchi bo'lgan joyimizda, ya'ni obyektni kesib chiqamizda bu yerda belgilab tutashtirganimiz mana bunday. Endi chap tugmani bosamiz. Bu yerdan skoro novi sloyni ustiga bosadigan bo'lsak, mana shu kesgan qismimiz adelni bitta sloy ko'rinishiga keladi. Endi buni keling deformatsiya ishlatamiz. Buning uchun redaktorvani bo'limiga o'tamizda, Mariana Tochnaya deformatsiyani ustiga bosamiz. Mana bunday setka ko'rinishiga keladi. Agar sizda setka bo'lmaydigan bo'lsa, agar setkani mana bu yerdan belgilab ko'rsatishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam chastota bor, balki shunday qo'ysangiz nuqtalar soni ko'payadi. Yoki bo'lmasam oz kerak bo'lsa, kam kerak bo'lsa, agar buni ustiga bosib kamaytirishingiz mumkin. Bu yerda rejim normal holatda turishi kerak. Keling, birinchi qo'limiz mana shu holatda turadi. Endi buni tepaga ko'taramiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek mana bunday holatda tepaga ko'tarsak bo'ladi. Endi e'tibor beramiz. Tugmasini bosamiz. Ko'rib turibmizki qo'l tepa holatda, ya'ni keyingi fonimizdan buni o'chirib tashlaymiz. Buning uchun shunchaki buni ustidan belgilab olamizda tashlaymiz. Yo'q do'stlar, shoshmaymiz. Ctrl Z Alt tugmasini bosamiz va bu yerga olib kelamiz. Mana ko'rib turgan Ctrl D keyin bu qism bilan bilintirmoqchi bo'lamiz. Endi sloyimiz yuqori qismiga e'tibor bering. Mana ko'rib turganingizdek buni tepaga ko'tardik. Yo'q bo'lmasam mana bu ko'ylakka e'tibor beramiz. Ko'ylagini kesib olamiz. Siz aniq qilib kesishga harakat qiling. Men shunchaki sizlarga tushunarli bo'lishi uchun ko'rsak bo'ladi. Tushuntirish uchun maqlayman. Buni ham adelni sloyga qilamiz. Shunchaki kesib chiqqaningizdan keyin chap tugmani bosasizda Ctrl Z qilaylikda. Shunchaki chap tugmani bosasizda kesib chiqqaningizdan keyin hech qaysi instrumentga ko'chirmay turgan holda mana shu instrumentdan kesdingiz, mana shu instrumentda turadi. Keyin esa skoro sloy ustiga qayta bosamiz. Ko'rib turganingizdek bizda mana bu yerda adel sloy ko'rinishga keldi. Endi buni ham deformatsiya ishlatamiz. Keling, kerakli joyga qotirib chiqamiz, mana shu yerdan siljitmaslik uchun. Endi buni ko'taramiz mana bunday holatda. Keling, chizamiz ozgina. Bunisini esa bu tarafga qarab chizamiz do'stlar. Bunisi ozgina bunday vaziyatda ko'chirib ishlatsak bo'ladi. Endi bu yerdan ustiga bosganimizda mana bunday holat yuz beradi do'stlar. Sosman Ctrl Z qilamiz, orqaga qaytamiz. Boya bitta sloyni ko'chirib yuborma o'chirib boshqatdan deformatsiya ishlatamiz. Mana bu toshni deformatsiya ustiga belgilaymizda kerakli qismiga nuqtacha qo'yamiz, ya'ni siljimaslik uchun. Mana do'stlar, endi buni uch tarafni ushlab bu tarafga to'xtamiz. Holatlarda sichqoncha orqali bajaramiz. Salgini uzoqlashtirib ko'rib turganingizdek endi buni olib tashlaymiz. Ozgina oyoq qismidan kesib olib ko'taramiz tepaga. Alt tugmasini bosamizda tepaga qarab yo'q sloyni tanlaymiz. Past sloyni tepaga qarab ko'taramiz ozgina. Endi kattalashtiramiz. Endi e'tibor bering, Ctrl D ni qilamiz. Va bu yerda oyoq bilan qismini
mana bu yerdan ozgina kichiklashtirib bu yerda bildirmay boramiz. Endi ko'rib turganimizdek mana bunday vaziyat yuzaga keladi. Deformatsiyadan, ya'ni marionetochna deformatsiyadan mana shunday vaziyatlarda, ya'ni maqsadlarda foydalanishingiz mumkin. Do'stlar, qanday foydalanishni ko'rib chiqdik, o'rganib oldik degan umiddaman. Ushbu video rolikdan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, like tugmasini bosing, obuna bo'ling kanalimizga. Savollaringiz yoki bo'lmasa qaysi mavzuda video kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat.